Assalomu alaykum. Ilg'or tajribaga ega bo'lgan, faoliyati davomida zamonaviy metodikalarni qo'llab kelayotgan o'qituvchilarni aniqlash va ularning ilg'or tajribasini ommalashtirish maqsadida Maktabgacha va maktab ta'limi vazirligi tomonidan ommalashtirish.uz platformasi tashkil etilgan. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirining 2024 yil 7 fevraldagi tegishli buyrug'iga asosan o'qituvchilarning eng yaxshi metodik ishlanmalarini aniqlashning aniq va tezkor yo'nalishlarini amaliyotga joriy etish maqsadida platforma faoliyati yanada takomillashtirildi. Mazkur yangi formatdagi platforma joriy yilning 1-mart kundan ishga tushiriladi. Shu munosabat bilan pedagoglardan ommalashtirishga topshiriladigan metodik ishlarni 2024 yilning 1-mart sanasiga qadar o'z maktab pedagogik kengashiga tavsiya etishlari so'raladi. Maktabgacha va maktab ta'limi vazirining yuqorida keltirib o'tilgan buyrug'iga asosan o'qituvchilarning ilg'or tajribasini ommalashtirish tartibi tasdiqlandi. Unga ko'ra, mazkur ommalashtirish tartibi umumiy o'rta ta'lim maktabi, prezident ixtisoslashtirilgan ijod maktablari, maxsus maktab internatlari, mehrli maktab o'qituvchilariga tatbiq qilinadi va ixtiyoriy hisoblanadi. Ommalashtirish.uz platformasida ro'yxatdan o'tish uchun talabgorning telefon raqami, jismoniy shaxsning shaxsiy identifikatsion raqami kiritilishi lozim. Kiritilgan telefon raqamiga kelgan parol orqali ma'lumotlar tasdiqlanadi. Ommalashtirish uchun tavsiya etilgan ish tajribalari metodik qo'llanma yoki metodik tavsiya ko'rinishda. Metodik qo'llanmaning eng kam hajmi 24 bet, metodik tavsiyaning eng kam hajmi 10 betdan iborat bo'lishi lozim. Metodik qo'llanma yoki metodik tavsiya ko'rinishda bo'lmagan hamda o'tgan yillar davomida ommalashtirilgan metodik ishlar qabul qilinmaydi. Tanlab olingan metodik ishlar maktab, tuman, shahar, viloyat va respublika miqyosida ommalashtiriladi. Maktab miqyosida ommalashtirishda pedagogning metodik ishi maktabning metod birlashmasi tomonidan muhokama qilinadi hamda ilg'or ish tajribaga ega deb topilgan taqdirda maktab miqyosida ommalashtirish uchun maktabning pedagogik kengashiga tavsiya etiladi. Agar talabgorning metodik ishi ommalashtirishga loyiq deb hisoblansa, pedagogik kengash qarori bilan maktab miqyosida ommalashtiriladi. Shu bilan birga keyingi bosqichlarga yuborish uchun platformaga joylashtiriladi. Tuman yoki shahar va viloyat miqyosida ommalashtirishda ommalashtirish.uz platformasi orqali yuborilgan metodik ish tegishli fanlar bo'yicha o'quv metodik kengash tomonidan o'rganib chiqiladi. Bunda talabgorning metodik ishi maksimal 80 ball bilan baholanadi. 50-65 ball bilan baholangan metodik ishlar tuman, shahar miqyosida, 66-80 ball bilan baholangan metodik ishlar viloyat miqyosida ommalashtirilgan deb hisoblanadi va sertifikat olish uchun Respublika ta'lim markaziga yuboriladi. 75-80 ball bilan baholangan metodik ish respublika miqyosida ommalashtirish uchun tavsiya etiladi. Mazkur bosqichlar davomida belgilangan ballarni to'play olmagan talabgorlarning metodik ishi asoslantirib ommalashtirish.uz platformasiga joylashtiriladi. Tuman yoki shahar, viloyat miqyosida ommalashtirish to'g'risidagi o'quv metodik kengash qarori bilan har yili 15-mayga qadar platformaga joylashtiriladi hamda Respublika ta'lim markazi tomonidan maxsus sertifikat beriladi. Ushbu sertifikat platforma orqali talabgorning shaxsiy kabinetiga yuboriladi. Uning amal qilish muddati 3 yilni tashkil etadi. Maktab miqyosida ommalashtirilgan metodik ish uchun maktab pedagogik kengashi qarori asos hisoblanadi va u ham 3 yilga qadar amal qiladi. Respublika miqyosida ommalashtirish uchun yuborilgan metodik ishlar Respublika ta'lim markazining ilmiy metodik kengashi tomonidan o'rganiladi. 86-100 ball bilan baholangan metodik ish ushbu kengash tomonidan respublika miqyosida ommalashtirish uchun tavsiya etiladi. Bu haqdagi qaror har yili 30-mayga qadar ommalashtirish.uz platformasiga joylashtiriladi. Kengash qaroridan norozi bo'lgan talabgorlar 3 ish kunida apellyatsiya komissiyasiga murojaat qilishlari mumkin. Shuningdek, 2024 yilning 20 fevraldan boshlab ommalashtirishga oid barcha savollarga javob berish uchun ommalashtirish UzBot orqali qabul qilinadi va barcha savollarga mutaxassislar tomonidan javob beriladi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.